Mana aziz vatandaşlar, davlatimiz tomonidan qo'yilgan avtobusimizda birinchisi bu. Mana bir yo'la yuramiz. Mana bu yoqda mana ikkinchisi 969. Mana bu uchinchisi 328. Bu nari yoqqa ham bor O'zbekiston avtobusi endi salgina uzoqlik qilyapti, yoqqa borib video olish uzoqlik qilyapti, lekin mana shu yankamızda avtobuslarımızda hamması şu joyda. Bana şu avtobusda turadigan stiyankamız. Degan avtobusda hamması yerga turadi. Ochirib bilan chiqib ketilaveradi. Ama bizim ham ko'rsatib qo'yaman. İsmim Jahongir ko'plar. Sizlarni ko'rsatmaysizlar deb nima qiladi? Mana bizimiz ham ko'rsatib qo'yamiz. Demalol YouTube'ga qo'yamiz. Ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. İsmim Jahongir, mana ichki holatini o'zi ko'rsin avtobusimiz. Hammasi bir xil. Mana shu ko'k sidina ustiga chuqol tortilgan avtobuslar, bular hammasi Ustrans kompaniya davlatimiz tomonidan qo'yilgan. Mana hozir men ikkinchi avtobusni ham ko'rsataman. Mana ikkinchi avtobusni ham sidinalari ko'k. Bir xil hammasi. Assalomu alaykum. Telefon qilaverasizlar, ekranga raqamlarimizni qo'yamiz. Telefon raqamlarimiz 8965 212 98 84. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.